Biz turgan manzil bu O'zbekiston Respublikalar Akademiyasiga qarashli bo'lgan Patentli institutı qoshidagi O'zbekiston milliy gerbariysi hisoblanadi. Milliy gerbari bu dünyadaki Orta Asya o'simliklari bo'yicha eng yirik kolleksiya hisoblanadi. Agar hozirgacha dünyada 3700 dan oshiq gerbari kolleksiyalari bo'ladigan bo'lsa, biz turgan O'zbekiston milliy gerbariysi Orta Asya o'simliklari bo'yicha dünyadaki eng yirik va hozirgacha mavjud bo'lgan gerbariylar orasida birinchi 30-talikka kiradigan eng yirik gerbari kolleksiyasi hisoblanadi. Gerbari bu nima degan savol tug'iladi. Bu albatta ko'pchilikka qiziqarli bo'lishi mumkin degan holat deb hisoblayman. Gerbari go'yoki bu muzey, gerbari go'yoki bu kutubxona. Agar kutubxonada biz kitoblar bilan muomala qiladigan bo'lsak, kitoblar manbasi bilan ishlaydigan bo'lsak, gerbari uzoq yillar davomida terilgan va ma'lum bir qoidalar asosida quritilgan va yorliqlariga ega bo'lgan o'simliklarning namunalari hisoblanadi. Siz bilan biz turgan gerbari bu uzoq yillik tarixga ega. Bu yerdagi dastlabki namunalar 1830-yildan boshlab to'plangan va hozirgacha O'rta Osiyo sarhadlaridan yig'ilgan gerbari namunalarining soni 1,5 million donadan oshiqni tashkil etadi. Aynan mana shu jihati bilan O'zbekiston milliy gerbariysi yuqorida aytganimdek dünyadaki eng yirik gerbariylar qatoriga kiradi. Bu shuni orqasidan bu nafaqat O'zbekistonning milliy boyligi, balki bir umumjahon ahamiyatiga ega bo'lgan yirik ilmiy laboratoriya ham hisoblanadi. Gerbarining ahamiyati nimadan iborat? Gerbari barcha botanik tadqiqotlarning asosi hisoblanadi. Chunki klassik botanik tadqiqotlar o'simliklar xilma-xilligiga tayanadi. Ya'ni o'sha o'simliklarning turlari, ularning tarqalishi, ekologik makoni to'g'risidagi barcha ma'lumotlar biz siz bilan ko'rishimiz mumkin bo'lgan bitta gerbari namunasida jamlangan bo'ladi. Agar gerbari namunasi ma'lum bir mavjud tartib qoidalarga asoslanib, to'g'ri asoslangan holda rasmiylashtirilgan bo'lsa, uning ilmiy qiymati yildan yilga ortib boradi. Mana hozirgi kunda raqamlashtirish, informatsion texnologiyalar rivojlanib borayotgan har bir sohada yangi-yangi asbob-anjomlar kun sayin yaratilayotgan bir kunda biz shuni ko'rishimiz mumkinki, har qanday zamonaviy asbob-anjom ma'lum bir qisqa vaqt o'tgandan keyin eskirishi mumkin. Lekin gerbari namunasiga bu taalluqli emas. Masalan, aytaylik 1830-yilda terilgan gerbari namunasi hozirgi kunda u o'zining salkam 200 yillik tarixi bilan nafaqat bu ilmiy ahamiyat kasb etadi. Bundan tashqari u ijtimoiy ahamiyat kasb etadi. Har bir gerbari tarixida o'ziga xos ma'lum bir davrlar bo'ladiki, mana shu davrlarda o'sha xodimlar tomonidan intensiv o'simlik namunalarini yig'ish jarayoni bo'ladi va mana shu davrga kolleksiyaning asosiy davri to'g'ri keladi. Masalan, mana shu hozir qo'limizdagi gerbari namunasi bu 1930-31-yillarda, ya'ni O'zbekistonda, jumladan Markaziy Osiyoda o'simliklar xilma-xilligini intensiv o'rganish davriga to'g'ri keladi. Shunday bo'lganki, o'sha davrda terilgan gerbari namunasi biologik hujjatlashtirishning klassik metodlariga asoslangan holatda O'zbekiston milliy gerbariysiga joylashtirilgan. Lekin ilmdagi bo'lgan o'sha holatdagi mavjud kamchilik bugungi kunda aniqlandi. Ya'ni o'sha paytda Ferula Alatavica ilmiy nomi bilan, ya'ni Olatog' kavragi nomi bilan fan uchun zikr qilingan o'simlik turi tadqiqotlari oxirigacha yetkazilmagan. Ya'ni botanika nomenklatura qoidalariga asoslangan holda u to'liq yozib fan uchun yangi tur, ya'ni Ferula Alatavica nomi bilan chop etishga ulgurilmagan. Hozirgi kunda mana mutaxassislarimiz mavjud gerbari namunalarini raqamlashtirishga o'tkazish jarayonida, ya'ni fan uchun ma'lum bo'lmagan, lekin O'zbekiston milliy gerbariysida saqlanib kelayotgan o'simlik turini topishdi. Endi bu bizi hozir bugungi kunda qiladigan ishimiz shundan iborat bo'ladiki, botanika nomenklaturasining qoidalariga tayangan holda bu o'simlikni fan uchun ma'lum bo'lgan o'simliklarning qatoriga kirg'azish ishlari amalga oshirilishi kerak. Shuning uchun bu o'simlikni hozir mutaxassisimizga shunday topshiriq beramizki, mavjud xalqaro biologik xilma-xillik bo'yicha barcha mavjud portallardan bu o'simlikning nomini qidirishga yoki bo'lmasa arxiv ma'lumotlari asosida shu o'simlik to'g'risidagi ma'lumotlarni, dastlabki birlamchi ma'lumotlarni topishga harakat qilamiz. Agar bunday ma'lumotlar bo'lmagani taqdirda bizni qutqaradigan, ilmga xizmat qiladigan manba yana o'sha 1931-yilda terilgan gerbari namunasi bo'ladi va unga tayangan holda mutaxassislarimiz buni fan uchun yangi o'simlik sifatida e'lon qilishadi.
o'tgan asrning 80-yillarida Toshkent shahrida mavjud bo'lgan va tarqoq holatda joylashgan bir necha gerbariylarni umumlashtirish, ya'ni markaziy bitta gerbari tashkil etish g'oyasi tug'ilgan. Buni asosi bo'lib dastlab O'zbekiston Milliy universiteti qoshidagi gerbari Fanlar akademiyasi botanika instituti, O'zbekiston tabiat muzeyi va Fanlar akademiyasining o'simlik moddalari kimyosi institutidagi gerbariylarni asosida mana shu biz ko'rib turgan gerbari shakllangan. O'sha paytda qabul qilingan qarorning to'g'riligi shundan iborat bo'ldiki, bir necha tarqa holdagi gerbariylar markazlashgan yagona bir ilmiy manbaga aylandi. Ulardagi barcha ma'lumotlar umumlashtirildi va nafaqat O'zbekistonda, balki Markaziy Osiyoda va undan tashqarida olib borilayotgan va Markaziy Osiyo o'simliklari bilan bog'liq bo'lgan tadqiqotlarga tayanch asos bo'ladigan bir manbaga aylandi. Bu yerdagi ma'lumotlarning asosiy qismi bu o'sha 1830-yillardan boshlab berilgan va asosiy qismi O'zbekiston Milliy universiteti gerbariysidagi namunalar hisoblanmasa, qolgan asosiy qismi esa Fanlar akademiyasi botanika instituti olimlari tomonidan yig'ilgan gerbari namunalari hisoblanadi. Umuman dunyodagi gerbariylar ikkita asosiy katta guruhga bo'linadi. Birinchi guruh bu klassik gerbariylar hisoblanadi, chunki bu gerbari bu klassik tadqiqotlarning bir yaqqol namunasi hisoblanadi va hozirgi kunda biologik xilma-xillikka bo'lgan e'tibor, o'simlik hayvonot turlarining saqlab qolishining dolzarbligidan kelib chiqqan holda bir qator yetakchi davlatlar yangi gerbariylarni tashkil etish, ularning salohiyatini, fondini kuchaytirishga qaratilgan bir tizimli ishlar olib borishmoqda. Buni orqasidan esa yangi zamonaviy gerbariylar tizimi shakllandi. O'zbekiston milliy gerbariysi esa klassik yo'nalishdagi gerbari hisoblanadi va masalan aytaylik, hozirgi kunda O'zbekistonda O'zbekiston florasini yangi nashrlarni yaratish, qo'shni davlatlarimiz Markaziy Osiyodagi o'simliklar xilma-xilligini o'rganish va umuman Markaziy Osiyo bilan bog'liq bo'lgan barcha tadqiqotlarga xizmat qilmoqda va buni yaqqol namunasi shundan iboratki, O'zbekiston milliy gerbariysiga odatiy holda bir yilda 15-20 dan ortiq olimlarning guruhi tashrif buyuradi. Ularning geografiyasi nihoyatda keng. Bu Amerika Qo'shma Shtatlaridan tortib Yevropaning qator mamlakatlari, Osiyo mamlakatlarini qamrab oladigan tadqiqotlar aynan mana shu milliy O'zbekiston milliy gerbariysi milliy fond asosida amalga oshirilmoqda. Endi gerbariyni tayyorlash uchun bir qator bosqichlar amalga oshiriladi. Bu bosqichlar garchi zamonaviylashgan axborot tizimini qo'llanilayotgan holatda bo'lsa-da, lekin klassik mezonlar asosida amalga oshiriladi. Eng asosiy qilinadigan narsa bu gerbari namunasini maxsus qog'ozlarga tikilishi bo'ladi. Keling, bevosita shuni ish jarayonida ko'rsak. Marhamat. Bevosita gerbari namunasini tikish jarayoni bilan tanishadigan bo'lsak, davlat tadqiqotlarida terib kelingan o'simlik namunasi laboratoriyaga olib kelinadi, maxsus o'lchamdagi qog'ozlarga tikish jarayoni amalga oshiriladi. Tikish jarayoni shundan iboratki, masalan biz O'zbekiston milliy gerbariysida o'sha klassik namunalardan foydalanamiz, ya'ni o'sha iplar, ignadan foydalangan holda quritilgan o'simlik namunasi qog'ozga tikiladi. Hozir masalan aytaylik, ba'zi bir gerbariylar, hatto klassik gerbariylardan tashqari zamonaviy gerbariylar ham o'simlik namunasini qog'ozga tikish bilan emas, balki kley bilan yopishtirishni qo'llashadi. Lekin biz buni ma'qul deb topmaymiz. Nimaga? Chunki kleylaganingizda o'simlikni qog'oz tomonga tushgan sarhatlari ko'rinmay qoladi. Ba'zan tadqiqotchiga bunday ma'lumot kerak bo'lib qoladi. Shuning uchun biz tikishdan foydalanamiz va mutaxassislar maxsus bu jarayon uchun o'rgatiladi. Ya'ni shunday bo'lish kerakki, agar o'simlik o'simlik masalan qog'ozga qo'yilayotgan paytda nafaqat uni yuza qismi, balki ostki qismi ham ko'rinishi kerak bo'ladi. Endi bu o'rinda savol tug'ilishi mumkin. Masalan aytaylik, bu o'simlik 2021-yil iyul oyida terilgan o'simlik hozir qog'ozga tikilayotgan bo'lsa, 1830-40-yilda terilgan namunalarning holati qanaqa degan savol tug'ilishi mumkin. Buni bevosita masalan ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Qo'limizdagi gerbari fol turkumiga mansub bo'lgan o'simlik 1840-yilda terilgan. Mana hozirgi bu o'simlik bilan Fatima bevosita hozirda tikayotgan o'simlikning ikkalasini bir-biriga solishtiradigan bo'lsak, ikkalasini saqlanish holati deyarli bir xil ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bu nimadan darak beradi? Ya'ni O'zbekiston milliy gerbariysida salkam 200 yillik tarixga ega bo'lgan namunalarning saqlanish holati qoniqarli va talab darajasida bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Bevosita tikish jarayoni tugagandan keyin unga shu o'simlikning terilgan joyi, mualliflari to'g'risidagi ma'lumotni beruvchi yorliqlar yopishtiriladi va bundan keyin gerbari
tadqiqotlar uchun tayyor bo'lgan ilm tadqiqot obyektiga aylanadi. Keyingi bosqich esa bu namunalarni raqamlashtirish bosqichi hisoblanadi va u bevosita maxsus dasturlardan foydalangan holda amalga oshiriladi. Bu jarayon bilan ham bevosita tanishishimiz mumkin. Yorliqlar bilan mustahkamlangan gerbariy namunalari keyin raqamlashtirish formatiga, ya'ni nusxa ko'chirish xonasiga olib kiriladi va bu gerbariy namunalari elektron holatga keltiriladi. Ya'ni gerbariy namunasi maxsus platformaga, ya'ni chizgichlar bilan qurollangan maxsus platformaga qo'yiladi. Bu ranglar gammasi gerbariy namunasida mavjud bo'lgan ranglarni anglash uchun identifikatsiya uchun ishlatiladi va bu maxsus lineyka bu Nyu-Yorkdagi xalqaro gerbariylar bo'yicha tashkilot Index Gerbariorum tomonidan O'zbekiston milliy gerbariysi, ya'ni TASH akronimiga mavjud olgan maxsus lineyka qo'yiladi. Ya'ni bu o'sha o'simlikning organini o'lchamlarini ko'rsatishga xizmat qiladi. Mana shunday holatda gerbariy namunasi skanerlash uchun, ya'ni foto tasvirini olish uchun tayyor holatga keldi. Rasmga olindi. Bu olingan tasvir bevosita kompyuterga uzatiladi. Yuqorida platformaga qo'yilgan tasvir mana kompyuterga o'tdi. Kompyuter displeydan biz uni ko'rishimiz mumkin va bundan keyingi jarayonda esa maxsus ishlov beriladi. Kompyuter displeyi orqali biz o'simlikni aytaylik kerak bo'lgan masshtabda ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston milliy gerbariysida olib borilayotgan tadqiqotlarning asosiy qismi bu o'sha yuqorida aytganimdek raqamlashtirishga bag'ishlangan. Yuqorida ko'rganimizdek, gerbariy namunasi yuqori hajmli elektron holatga kelgandan keyin unga sanoq raqamini berish, ya'ni identifikatsiya raqamini berish tadqiqotlari ishlari amalga oshiriladi. Bu ishlarni amalga oshirish uchun biz maxsus barkodlardan foydalanamiz. Mana hozir biz ko'rayotgan namunalar bu boshoqdoshlar qoidasiga mansub bo'lgan o'simliklar hisoblanadi. Hammatga o'tkazilgan gerbariy namunasi bu saqlanayotgan gerbariy namunalarni saqlash muddatini uzaytirish barobarida bu nafaqat O'zbekistonda balki xorijda ishlayotgan olimlarimiz bilan bevosita muloqot qilish gerbariy namunalarni elektron ko'rinishda almashtirish imkoniyatini beradi. Endi O'zbekiston milliy gerbariysida buning uchun maxsus sharoit yaratilgan. Biz hozirgi kunda so'nggi avlod asbob-anjomlaridan foydalanyapmiz. Ya'ni bu gerbariy namunasini, ya'ni yuqorida ko'rganimizdek tikilgan, yorliqlar bilan mustahkamlangan gerbariy namunasini maxsus fotoapparatlar bilan masofadan turib rasmga olish jarayoni amalga oshiriladi. Bu uskunalardan olingan har bitta gerbariy namunasining umumiy hajmi 150 megabaytgacha boradi. Ya'niki bu orqali siz mikroskopdan yoki bir maxsus binoklardan foydalanmasdan kompyuter displeydan foydalangan holda gerbariyning mayda-mayda organlarini ham ko'rish imkoniyati paydo bo'ladi. Va olingan har bitta rasm kompyuterga o'tkaziladi, bu yerda saqlanadi va gerbariydagi mavjud yorliq ma'lumotlari, ya'ni o'simlikning nomi, uning qayerdan, qachon, kim tomonidan, qanday geografik muhit va ekologik makondan terilganligi to'g'risidagi barcha ma'lumotlar keyinchalik bu kompyuter dasturiga umumiy ma'lumotlar bazasiga o'tkaziladi. Ma'lumotlar bazasiga o'tganidan keyin bu birinchidan bizga gerbariy namunalar bo'yicha umumiy katalogni tuzishni, ro'yxatni tuzishni imkoniyatini beradi. Ikkinchi navbatda esa bular keyingi tadqiqot bosqichiga o'tkaziladi. Ya'ni keyingi tadqiqot bosqichida gerbariy namunalardagi mavjud yorliqlardan foydalangan holda klassik eski terilgan gerbariy namunalarini o'sish joyi GPS nuqtasi Google Earth programmasidan foydalangan holatda aniqlanadi va bu keyinchalik maxsus kartalar tuzish imkoniyatini beradi. Ya'ni aytaylik O'zbekiston hududidan 1900-yildan boshlab terilgan namunalar bo'lsa va jami namunalarimiz soni 1.5 milliondan ortiq bo'ladigan bo'lsa, biz ma'lum bir vaqt oralig'iga, aytaylik 1900-1925-yil, 50-yil, 75-yil, 2000-yil vaqt oralig'ida O'zbekiston hududida qanday o'simliklar o'sganligi to'g'risidagi tarixiy manzarani tiklash imkoniyatini beradi. Bundan tashqari esa eng muhim jihat shundan iboratki,
hududlarning o'zlashtirilishi, sanoatning rivojlanishi, yangi yerlarning ochilishi yoki iqlim o'zgarishi bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarda qanday o'simlik turlarini kamayib ketayotganligi yoki qanday o'simlik turlari yo'qolib ketish mumkinligi mana bu bajarilgan elektron raqamli xaritalardan foydalangan holda biz ko'rishimiz imkoniyati paydo bo'ladi va shu o'simliklarni saqlab qolish uchun tegishli chora-tadbirlarni amalga oshirish aynan mana shu gerbariy namunalarni raqamlashtirishga asoslanadi. Keyingi bosqich aynan eski terilgan gerbariy namunalarini koordinatalarni aniqlash va ular asosida axborot tizimiga asoslangan xaritalarni yaratishga qaratilgan. So'nggi yillarda O'zbekiston Milliy Gerbariysi olib borilayotgan tadqiqotlarining asosiy qismi bu o'sha yuqorida aytganimdek raqamlashtirishga bag'ishlangan. Yuqorida ko'rganimizdek, gerbariy namunasi yuqori hajmli elektron holatga kelgandan keyin unga sanoq raqamini berish, ya'ni identifikatsiya raqamini berish tadqiqotlari ishlari amalga oshiriladi. Bu ishlarni amalga oshirish uchun biz maxsus barkodlardan foydalanamiz. Mana hozir biz ko'rayotgan namunalar bu boshoqdoshlar oilasiga mansub bo'lgan o'simliklar hisoblanadi. Elektron ko'rinishga o'tgan gerbariy namunalarga keyingi bosqichda sanoq raqami, ya'ni identifikatsiya raqami berish bilan mashg'ul bo'lamiz. Qo'limizdagi gerbariy namunasi bu boshoqdoshlar oilasiga va 1926-yilda Qirg'iziston hududidan terilgan o'simlik namunasi hisoblanadi va maxsus barkodlar orqali mana shu gerbariy namunasining o'ziga xos bo'lgan barkod raqami, ya'ni sanoq raqami beriladi. Va bu bilan biz bu gerbariy namunasini raqamladik va bu raqamlanish esa gerbariyimizda saqlanayotgan namunalarning jami soni qancha ekanligini bilishga xizmat qiladigan bosqich hisoblanadi. Bundan keyingi bosqichda esa biz gerbariy yorliqlaridan foydalangan holda, ya'ni gerbariy yorlig'ida keltirilgan ma'lumotlardan foydalangan holda, Google Earth dasturidan foydalangan holda mana shu o'simlik namunasining terilgan joyini aniq koordinatalarini topish va uning asosida uning GAT geoaxborot tizimidagi xaritalarni tuzish bilan mashg'ul bo'lamiz. Bu ishimizning keyingi bosqichi hisoblanadi. Raqamli formatga o'tkazish bizga juda ham katta imkoniyatlarni yuzaga keltirdi. Ya'ni o'sha gerbariy yorlig'idagi ma'lumotlar asosida biz o'simliklarni aytaylik, 1900-yilda, 1930-yilda yoki 1980-yilda terilgan namunalarni biz raqamli formatga o'tkazyapmiz. Masalan, aytaylik, mana buning uchun Google Earth dasturidan foydalanamiz. Mana gerbariy namunasining terilgan nuqtasini hozir xodimimiz bevosita qidirib topmoqda. Bu aytaylik, G'ilon qishlog'ining atrofidan terilgan namunalarning terilgan joyini yuqori maksimal darajada koordinatasini aniqlaydi. Bu tadqiqot bizga shunday imkoniyatni berishni boshladiki, biz Markaziy Osiyo davlatlari orasida birinchi bo'lib O'zbekiston hududini 4 tizimli xaritalashga o'tdik. Ya'ni 4 tizimli xaritalash ma'nosi shundan iboratki, butun mamlakatimiz hududi 5 kilometrga 5 kilometrdan iborat bo'lgan maydonlarga, kvadratlarga ajratildi. Bu kvadratlarning jami soni hozir 19200 dan ortdi. Ya'ni bu degani bizning tadqiqotchilarimiz O'zbekistondagi o'sayotgan o'simliklar xilma-xilligining obyektiv holatini, hozirgi mavjud holatini va tarixiy ma'lumotlardan foydalangan holdagi ma'lumotlar bazasini tuzish uchun mana shunday kvadratlarni har biriga borib kelishadi va mana shu kvadratlar kesimida o'simliklarning tarkibi aniqlanadi. Bu eng hozirgi kunda eng yuqori aniqlikka ega bo'lgan tadqiqotlar qatoriga kiradi. Yuqorida aytganimdek, u faqat G'arbiy Yevropa mamlakatlarida amalga oshirilyapti. Aynan Fanlar akademiyasining Botanika instituti Markaziy Osiyoda bu tadqiqotlarga birinchi bo'lib kirib kelishining bosh omili, ilmiy mezoni bu shu yuqorida aytganimdek O'zbekiston milliy gerbariysi hisoblanadi. Chunki 1,5 milliondan ortiq gerbariy namunalari va har yili O'zbekiston sarhadlaridan terilayotgan 10 mingga yaqin gerbariy namunalarning yig'ilishi, ularni raqamli formatga o'tkazilishi va yuqorida ko'rsatganimiz kataklar kesimida ma'lumotlarni jamlanishi bizga mana shunday detallikdagi, mana shunday aniqlikdagi tadqiqotlarni olib borishga imkoniyat beradi. Endi shunday savol tug'ilishi mumkin. Aytaylik, agar mana shu mezonlar asosida tadqiqot o'tkaziladigan bo'lsa, O'zbekistonda bu tadqiqotlar qachon yakunlanadi degan savol tug'ilishi mumkin. Biz dastlab bu metod O'zbekiston uchun yangi bo'lganligi uchun biz birinchi buni Zarafshon tizmasining g'arbiy tarmoqlarida,
yani Urgut tog'larida olib bordik. Bu yerda xodimlarimiz metodikani to'liq o'zlashtirishdi. Biz bu metoddan foydalangan holda keyinchalik boshqa hududlarda ishlashimiz mumkinligini biz bilganimizdan keyin 2021-yilda biz hozir Surxondaryo viloyati hududida tadqiqotlar olib bormoqdamiz. Bu keyingi 5 yilga mo'ljallangan tadqiqotlar. Endi agar metodikaga rioya qiladigan bo'lsak, har bitta katak o'simliklarning gullash davri eng optimal bo'lgan hududda har bitta katak uchun 5 soatdan 7 soatgacha vaqt sarflanishini hisobga oladigan bo'lsak, 19200 dan oshiq kataklarni yopish uchun albatta bu uzoq muddatli tadqiqotlar hisoblanadi, lekin mana shunday tadqiqotlarga jazm qilishimizning sababi mamlakatimizning sarhadlarida mavjud bo'lgan o'simliklar xilma-xilligi, ya'ni O'zbekistonning milliy boyligi bo'lgan o'simliklarni davlat kadastrini yuritishning eng optimal, eng ma'qul va eng zamonaviy metodlardan foydalanish hisoblanadi. Mana shu bosqichda gerbariy namunasini daladan terib kelish, uni gerbariyda qayta ishlov berish, raqamli formatga o'tkazish va xaritalash jarayoni tugallanadi va endi bu yerdan olingan mahsulotlar institutda faoliyat olib borayotgan ilmiy xodimlarimizga, mamlakatimizda xorijda faoliyat yuritayotgan hamkasblarimizga bilan bo'lishish imkoniyati barobarida bu institutda amalga oshirilayotgan barcha loyihalar uchun asos bo'lib xizmat qiladigan maxsus ilmiy platforma bo'lib xizmat qiladi.